Bismillahirrahmanirrahim. Ve fi asabi'il yadi nisfu diyati. Bir kulning barmoqlarida diyani yarimi beriladi. Fen qata'aha ma'al kaffi fa fiha nisfu diyati. Agar kafti bilan kesib olgan bo'lsa, barmoqlarni kafti bilan birga kesib olgan bo'lsa, bunga ham diyaning yarimi beriladi. Va in qata'aha ma'a nisfi sa'id. Agar bilagini yarmidan kesib oladigan bo'lsa, fa fil kaffi nisfu diyati, kafta barmoqlarda diyaning yarimi, va fi ziyadati hukumatu adlin, oshchasi desa, u bilak tarafiga ketgan osh yerlarda adolatli hukumat qilinadi, bir qo'shimcha jarima qo'yiladi. Va fil isbi'i zaidati hukumatu adlin, oshiqcha barmoq, ba'zilarda ortiqcha barmog'i bo'ladi, uni kesib olsa adolatli bir hukm beriladi. Va fi ayni sabiyyi va lisanihi va zakarihi idza lam tu'lam sihhatuhu hukumatu adlin. Yosh bolani, yosh go'dakning ko'zi, tili va zakarida agar shu a'zolarning sog'lomligi bilinmasa adolatli hukm chiqariladi. Bu go'dak aytalmaydi-ku. Shuning uchun adolatli hukm qilinadi. Agar aniq bilinsa-ki, shu a'zolarga zarar berilgan, unda albatta yo qisos bo'ladi yoki diya olinadi. Va man shajja rajulan muvazzahatan. Kimki bir odamni suyagi chiqib qoladigan holatda boshini yorsa, va zahaba aqluhu او شعر رأسه ki uni aqli ketib qolsa, yani jinni bo'lib qolsa yoki boshining sochi ketib qolsa, sochi chiqmay qoldi yoki to'kilib ketdi, dakhala irshul muwazzahati fi diyati, suyagi ochilib qoladigan bosh yorishning jinoyati diyaga kirib ketadi. Ya'ni aqli ketgan odamdan mukammal diya olinyapti turdi-ku. Muvazzahani jarimasi shuni ichiga kirib ketadi. Unga alohida to'lamaydi. Go'yanki masalan bir odamni yarador qilib turib o'ldirganga o'xshaydi. Yarador qilganiga alohida diya olinmaydi. Bir o'ldi baribir. Lekin ba'zi olimlar aytadiki, yo'q. Ikkita jarima olinadi. Biri aqli ketganligi uchun mukammal diya, ikkinchisi bu boshini yorganligining jarimasi, ikkita jarima deydi. Va in zahaba sam'uhu aw basaruhu aw kalamuhu fa alayhi irshul muwazzahati ma'a diyati. Agar shu boshini yorganda qulog'i ketib qolsa, ya'ni qulog'i eshitmay qolsa, yoki ko'zi ketib qolsa, yoki gapi ketib qolsa, unga diya bilan birgalikda shu boshni yorganligining jarimasi ham beriladi. Mana bunday suratlarda ikkita jarima olinyapti. Va man qata'a isbi'a rajulin rijlin. Va man qata'a isbi'a rijlin fa shallat ukhra ila janbiha fa fihima al-irshu. Kimdakim bir kishining oyog'ini, barmog'ini kesib olsa, shunda yonidagi barmog'i ham shalob qolsa, ikkala barmoq uchun ham jarima beriladi. Wala qisasa fihi inda Abi Hanifa rahimahullohu ta'ala. Buni rajul desa ham bo'ladi. Va man qata'a isbi'i rajulin, bir kishining barmog'ini desa ham, ya'ni oyoqqa xos emas, oyoqdikimi, qo'ldikimi bir barmoq kesilsa, yonidagi shalob qolsa, yonidagi zarar yetsa, ikkita barmoqning jarimasini to'laydi. Va Abu Hanifaga ko'ra bu yerda qisos yo'q. Va man qata'a sinna rajulin fa nabatat makanaha ukhra saqata al-irshu. Kimki bir kishining tishini sug'urib olsa, keyin bu tishning o'rnidan boshqasi chiqsa, oldingining jarimasi soqit bo'ladi. Va man shajja rajulan faltahamat al-jarahatu va lam yabqa laha asarun va nabata ash-sha'ru saqata al-irshu. Inda Abi Hanifa rahimahullah.
Kimiki bir adamın başını yarsa, kim bu yarılgan cerahat, göç tutup, yaşıp gitse, hatta hiç asarı kalmasa ve saçıya ösüp çıksa, onda cerime sakit buladı Ebu Hanife nazıda. Ve kala Ebu Yusuf rahimahullah aleyhi irşul elem. Ebu Yusuf etti ki, bunge ağrıgenlikinin cerimesi biradır. Ağrık çekti ki bu adam, kıynaldı ki, azaplandı ki, şu ağrıkının cerimesini tolasın. Ve kala Muhammed rahimahullahu ta'ala aleyhi ücretü tabib. İmam Muhammed etti ki, yorgan adam tabibning ücretini beradi. Ve men cerahe raclan cerahaten lem yaktasse minhu hatta yebra'a. Kimi ki bir adamını cerahatlese, ondan kasas alınmaydı, bu adam yaxshi bu günüge kadar. Yani kütüb duras. Çünkü yukarıda bana mesele öttü gördünüz. Mümkün eğer yaxshi kesiş kendi asarı kalmasa, kasas vacib bu miydi? Ya ağrıgenlikning cerimesini toluydu ya ki tabip ücretini biradı. Şunu güçlü kütüb dursun. Eğer yaxshi bulmasa, onda kasas alınmaz. Falan qata'a yada raclin qata'an summa qatalahu qata'an qabla al-bar'i fa alayhi diyatu wa saqata irshul yad. Kimiki bir kishining qo'lini kessa, xato'an kesvasa, keyin uni xato'an o'ldirsa, qo'li yaxshi bo'lishdan oldin bu odamga diya vojib bo'ladi, mukammal bir insonni diyasi va qo'lning jarimasi soqit bo'ladi. Wa kullu amadin saqata fihi al-qisas bi shubhatin fa diyatu fi mal al-qatil. Har bir qasddan o'ldirishlik ki unda qisos soqit bo'ladigan bo'lsa, masalan, ota o'zini o'g'lini o'ldirishga o'xshab, qisos olinmaydi shu. Shubhani sababidan qisos soqit bo'lsa, diya qotilning molini o'zida bo'ladi. Wa kullu irshin wajib bis-sulhi iqror bilan o'zi iqror qilib. Fa huwa fi malil qatil, u qotilning molida bo'ladi. Agar diqqat qilyapti degan bo'lsalaringiz, diyalarni masalasini ikki xil kelyaptiki, biri qotilni o'zi to'laydi deb kelyapti yoki oqilasi bersin deyapti. Endi shuni tushuntirishni boshladi. Hali qisos vojib bo'ladi, soqit bo'ladiganlarda, har bir qasddan bo'lganlarda diyani qotilni o'zi to'laydi, oqilalari bermaydi. Yana shundayki, har bir jinoyatki uni sulh bilan vojib bo'lganki iqror bilan, buni ham qotilni o'zi to'laydi, oqilalari to'lamaydi, himoyachilari. وإذا قتل الأب ابنه عمدا فدية في ماله في ثلاث سنين. Agar ota o'g'lini qasddan o'ldirsa, diya o'zini molida bo'ladi, 3 yilda to'laydi. 300 ming dollar mi edi? 300 ming dollarni 3 yilda to'laydi. Taqsit qilib, ozodan qilib to'laydi. Va kullu jinayatin, fa har bir jinoyatiki i'tarafa biha al-jani, jinoyatchi uni e'tirof qilgan bo'lsa, fahiya fi malihi. Mana iqror masalasi. Bu jinoyat ham o'zini molida bo'ladi. Va la yusaddiqu ala aqilatihi. Himoyachilari uchun tasdiq qilmaydi, ya'ni himoyachilari to'lamaydi uni. Va amadu sabi wal majni majnuni xato'un. Yosh bolaning va jinnining qasddan qilgan narsasi xatoning hukmidadir. U qasddan bo'lmaydi. Chunki mukallaf emas-ku, bu yerda qasd yo'q-ku. Va fi hiddiyatu ala aqilatihi. Va bunday holatda diya vojib bo'ladi oqilasiga, himoyachilari beradi uni. Va man hasara bi'ran fi tariqil muslimin, kimki musulmonlarni yo'liga chuqur kavlasa, quduq kavlasa, avaza hajaran yoki musulmonlarni yo'liga odamlar yuradigan, o'tadigan yerlariga tosh qo'ygan bo'lsa, devor ko'targan. Va talafa bi zalika insanun, shuni sababidan bir inson halok bo'lsa, fadiyatuhu ala aqilatihi, buni diyasi ham bu kishining oqilasi, ya'ni himoyachilariga bo'ladi. Va intalafa bihi bahimatun fa zammanuha fi malihi. Agar shu quduq yoki devorning sababidan bir hayvon o'ladigan bo'lsa, bu hayvonning zamonati o'zining molida bo'ladi, o'zi to'laydi. Va inashra'a fi at-tariqi rawshanan aw mizaban fa saqata ala insanin fa ataba fadiyatu ala aqilatihi. Kimiki ko'cha tarafga bir yo'l qilsa, ravshan qilsa, ravshan degani ko'chaning ustidan
bu tarafta uyudagi odamlar ko'chaning naq tarafidagi odam uyga tepadan o'tib ketadi. Pastga tushib ko'chadan chiqmaydi-da, tepadan yurib o'tib ketadi. Shuni qo'shnilariga o'tishlik oson bo'lsin deb qilingan bo'lsa, shuni ravshan deyiladi. Yoki mezob qilgan, mezob degani hali suv tushadigan. Suv devorga to'kilib devorga zarar qilmasin deganda tarnov deydi-ku bizda. Suvni uzoqqa tushiradigan bir olat qilgan. Shu ikkalasidan bittasi. Xullas, farq qilmaydi. Ko'cha tarafga narsa chiqargan. Ko'cha uni haqqi emas edi-ku. Mu'minlarning haqqi u. Shu yerga bir narsa chiqardi. Yoki ba'zilar ayvonga o'xshatib chiqarib qo'yadi. Shapka deydimi? Darvoza oraga, darvozaning to'g'risiga bunday chiqarib qo'yadi. Bular durust emas. Agar qilsa, bir insonni ustiga tushsa va bu inson o'lsa, diyasi oqilasiga bo'ladi. Wala kaffarata ala hafil bir yozil hajari. Ali quduq kavlagan va tosh qo'ygan, devor ko'targan odamga kafarat vojib bo'lmaydi. Va man hafara bi'ran fi mulkihi, kimiki o'zini mulkida quduq kavlasa, o'zini yerida. Fa'ata biha insonun, shu quduq sababidan bir inson o'lsa, lam yazman, u to'lamaydi. Degani inson nima qilyapti buni mulkida? Nimaga kiryapti o'zinsiz? Va rokibu zominun lima avto'at addabatu. Mingga odam, bir hayvon mingga odam, hayvoni bosib zarar bergan kishini to'laydi. Ot minib ketyapti o'zingiz, 600 bir narsani bosib bordi, yoki tuya, yoki bir sayyorada, Mercedesga ketyapsiz, bosib bordingiz, to'laysiz. Va ma asabat bi yadiha aw kadamat. Qo'li teksa, yoki bo'lmasam ko'kragi tegsa, tushundingizmi? Ko'kragi yonlari, oldi taraflari tegsa, oyog'i tegib zarar yetsa, shularda ham to'laydi. Wala yazmanu ma nafahat bi rijliha aw bi zanbiha bi zanbiha. Lekin orqa oyog'i bilan tepgan yoki dumi bilan zarar bergan narsani to'lamaydi. Chunki orqada bo'lyapti-ku, uni hayvon qildi-da uni. Oldi taraf bo'lsa ko'rib turibdi, shuni qaytarsa bo'ladi, balki qasddan qilgandir. Fayrosat abalat fi tariqi, otda ketyapti o'zingiz, otingiz yo'llarga bomba qo'yib yubordi yoki suvlab yubordi. Katta najosat tushdi yoki suyuqi. Fa'atari insoni, bir inson ketyapti, bosib oldi, portlab ketdi. Lam yozman, to'lab etsoni. O'zidan ko'rsin, ko'rmadimi bombani? وَسَيْقُ ضَامِنُ لِمَا صَابَتْ بِيَدِهَا اَوْ رِجْلِهَا. Saiq degani haydab ketuvchi degani, haydovchi. Orqadan haydab ketyapti deganda saiq deyiladi. Hayvoni qo'li va oyog'i bilan tekkan narsaniga zomin bo'ladi, to'laydi. Qadim bitta oyog'i bilan bo'lgan narsani ham, chunki orqadan haydab ketyapti-ku bu odam. وَالْقَائِدُ ضَامِنُ لِمَا صَابَتْ بِيَدِهَا دُونَ رِجْلِهَا. Qoid esa qoid deb oldida ketyapti degani. Masalan, oldidan yetalab ketyapsiz. Yetalab ketuvchini yetakchini qoid deyiladi. Haydovchini soiq deyiladi. U faqatgina qo'li bilan tekkan narsani to'laydi, oyog'i bilan bo'lgan narsani to'lamaydi. Va man qada qitoran fahva zominun lima wata'a. Kimki bir karvonni yetaklab ketyapti degan bo'lsa, shu karvon bosgan narsani to'laydi. Fa'inkana ma'ahu sayqun fa'zamon alayhima. Agar yetakchi bilan birgalikda haydovchi bo'lsa, zamonatni ikkalasi to'laydi. Siz yetalab ketyapsiz, orqadan bir odam haydab ketyapti. Birga to'laysizlar. Wa iza janal abdu jinayata xato'in. Agar qul xato jinoyat qilsa, qila li mavlahu, egasiga aytiladiki, imma an tadfa'ahu biha. Yo qulni o'zini berasan, aw tafdiyahu, yoki uni jarimasini sen to'laysan, fidosini deydi. Fa'indafa'ahu malakahu valiyul jinaya. Agar qulning egasi jinoyatini sababidan bersa uni, jinoyatning egasi bu qulga ega bo'ladi. Va in fadahu, lekin egasi bu qulni yaxshi ko'rsa, bermasa, qaytanga uni jarimasini to'lasa, fadahu bi irshiha. Shuning jinoyatini, jarimasini hammasini to'laydi. Fa'inada qul yana takror
fecena cinayet kısa. Kana hukmul cinayeti saniye hukmul ula. İkinci cinayetin hükmü birinci cinayetin hükmündeki buladı. Aynı mesela. Halasa kuldu birsin, halasa tulasın. Fencena cinayeteyni. Kile li maulahu. Eğer kul indi biteden kıl yürümem ve ikiteden kıl edip birden ikide cinayet. İkide adamını öldürüp ikide adamını birine sündürüp geldi. Şimdi egesi getirdik imma ente defa'ahu ile valil cinayeteyni ya kulnu şu ikide cinayet egesi getirdik. Birisen yaktasimanihi ala kadri haqqayhime ular uzlanı haklarını miktarıya karab kulnu tahsin kualışadı. Birliden aralıp kesip alışadı. Yani kıymeti karab durup tahsin kualışadı. Ve imma entefdiyehu bi irşi külli vahideti minhuma ya ki mesela her bittesinin cinayetini tolaysan sen neydi. وإن اعتقه المولى وهو لا يعلم بالجنايات ضمن المولى الأقل من قيمته أجر إيجاسي قلد آزاد قوارسا وجنايات بالمسا خبر يوك عند قلنين قيمتين إن آز مقدارين توليد شو قل بازادة ساتسا خنجة ساتلارد إن آز قيمتين براد ومن إرشها وجنايات درم إن آزن براد وإن باعه اعتقه بعد العلم بالجنايات أجر إيجاسي بقلد ساتسا yoki jinoyat qilganligini bilib turib uni ozod qilsa vajaba alayhi al-irshu egasini ustiga jarimani berishi vojib bo'ladi. Wa iza janal mudabbaru aw ummul walad jinayatan zamina al-mawla ala qala min qimatihi wa min irshiha. Agar mudabbar jinoyat qilsa yoki ummul walad bu xotin borib jinoyat qilib odam o'ldirib keldi, unda egasi shularning qiymatini eng ozini ve cerimesini tolaydı. Feincene cinayeten uhra eğer bunlar yine başka cinayet kısa ve kad defa'al mevle kıymetahu ilel veliyil evvel bi kazain feleşey aleyhi. Eğer mevla birinci veliye bana hakimnin kazını hükmü bilen kıymetini birgen bulsa indi bunga hech narsa vojib bo'lmaydi. Wa yatba'u wali al-jinayati thaniya wali al-jinayati al-ula fa yushariku fima akhaza. Endi ikkinchi jinoyatning egasi birinchi jinoyat egasiga ergashadi va olgan narsasiga sharik bo'ladi. Bu yerda ikkita jinoyat bo'ldi-ku. Bu odam bergan edi pulini. Ikkinchisi keldi. Ikkinchisi o'sha birinchidan so'raydi. Taqsim qilib olishadi. وإن كان المولى دفع القيمة بغير قضاء أجر مولى برنتي جنايته قيمتنا قلنين قيمتنا قاضني حكمسز برغان بوسا فالولي بالخياري وانا ikinci جنايتنين egasi ixtiyorlaydi إن شاء اتبع المولى خلاص المولى يرغشب مولادان oladı وإن شاء اتبع ولي الجنات الأولى خلاص برنتي جنايتنين egasi يرغشب ondan oladı. Tündüleriz mi? İkinci cinayetin egesi halese kulunu egesine aladı. Halese birinci cinayet egesinden agen pülünün yarımını talep kıladı. Gökün mesela cinayeti yarışasını talep kıladı. Ve izemel el hayetu ile tarikil muslimin eğer bir adamın divarı Müslümlerde yoluge kişe epkose fe tulibe sahibuhu binak şunda divarının egesi divarını bülüşlüke talep kılınsa adamlar toplanışıp musafirler çakırıptır falancı. Bu divariz kişe yıkıp diyebilirsin ki bir ortasını basıp kaladı. Kim belayı kalasız? Lise. Ve eşhede aleyhi. Felem yankus fi muddetin yekbiru ala nakzihi hatta sakata. Kiyin adamlar hatta yuvah kayın kılışken hüccet busundur. Bana falancı falancı çarlar. Şahit biz agahatır yanımız yedise. Kiyin büzüşlük ki kadir bulabiliyen müddette büzmese. Hatta sakata, hatta divar düştü. Uzamina ma talafa bihi min nafsin aw malin. Şu divanın sebebinden insanga yoki molga zarar etsa şularda hammasini to'laydi. Lekin shartlarga diqqat qiling. Mana odamlar talab qilgan bo'lsa, shohid qo'ygan bo'lsa va bir muddat o'tgan bo'lsa deyapti. Ular aytgandan keyin kirib ketdingiz tamom deb, ayni odamlarni bosib qoldi, hammasi o'ldi. Uni masalasi boshqa. وَيَسْتَوِي أَنْ يُطَالِبَهُ بِنَقْضِهِ مُسْلِمٌ اَوْ زِمِّيٌّ İslam'da adalatını kareyim. Yani şu divanını büzüşlükte
undan Müslümanın talep kılıştığı yoki zimmini talep kılıştığı barobardir deyapti. Zimmiga shunchalik haq beryapti islom. Toki zimmi shu masalalarga aralashsin da islomda adolatini ko'rsin, kufrdan qaysin islomga kirsin. Ya'ni zimmiga shuncha imkoniyat beryapti nimaga? Islomning go'zalligini ko'rsin deb. Kufrda yashavsin mazah qilib degani emas. Buni siz da'vat qilasiz, islomga targ'ib berasiz, islomni qabul qilishiga harakat qilasiz. Mana Turkiyada Usmoniy xilofatining oxirgi zamonlarida zimmilarga katta haq berishgan, lekin ularni islomga kirishiga harakat qilmagan. Natijada zimmilar zimdan ish qilishib, shu Turkiyadagi katta-katta tijoratlar, eng muhim tijoratlar, kimyoviy tijoratlar, oltin tijoratlari va antiqa tijoratlarni hammasini qo'lga olishgan ekan ular. Zargarlik, eng qiyin hunarlarni qo'lga olishgan. وإن مال إلى دار رجل agar ko'chaga emasda bir odamning hovlisiga qarab qiyshaysa devor. Fal mutolabatu li maliki dari xosatan. Endi shu devorni tuzatishlikning talab qilishligi hovlini egasiga bo'ladi, xoslanib turib. Boshqalar talab qilmaydi. Boshqalar talab qilsa e'tibor yo'q. Hovlini egasi talab qilsa, shunda qilmasa to'laydi. Fa iza istadama farisani famata. Agar ikkita otliq kishi bir-biriga urushib ketib, ikkalasi ham o'lsa, hozirgi vaqtda mana ikkita Mercedesda ikkita odam urushib ketdi-da, o'ldi ikkalasi ham. Fa'ala aqilati kulli wahidin minhuma diyatul akhar. Har bittasining oqilasiga boshqasini diyasini to'lashlik lozim bo'ladi. Wa iza qatala rajulun abdan xato'an. Agar bir kishi bir qulni xato'an o'ldirsa, fa'alihi qiymatuhu. Bu kishi u qulning qiymatini to'lashligi lozim bo'ladi. ولا يزاد على 10000 درهم او من درهمدن زياده qilmasin فانكانت قيمته 10000 درهم او اكثر agar qulning qiymati zotan o'zi 10000 dirham bo'lsa yoki undan ham qiymat bo'lsa qaza alayhi bi 10000 illa 10 unda bu kishi 10000 dirham bersin deylar lekin 10 dirham kamaytiradi va filamati va churida ham iza zadat qiymatuha ala diyati yajibu 5000 illa 10. Chorida esa chorining qiymati agar diyadan oshib ketadigan bo'lsa, unda 5000 dirham bersin, lekin 10 dirham kam bo'lsin. Nimaga endi bu chori bilan qulda 10 dirham kamaytirishyapti? Quldan farqi, hur odamdan farqi bo'lsin deb. Hurlarga 10000 o'zi beriladi-ku. Wa fi yadil 'abdi nisfu qiymatihi. Yuqorida bizni ko'rganlarimiz hammasi hurning masalalari edi. Ana insonni masalasida, odam o'ldirish masalasida hur bilan qul barobar, erkak bilan xotin barobar, lekin atrofda, ya'ni a'zolarda masalasida barobar emas dedik-ku. Mana qulning agar qo'lini kesib olsa, qo'lning qiymatini yarmini beradi. La yuzadu ala 5000 illa 5. Va bunda 5000 dirhamdan ziyoda qilmaydi. 5000 dirham u illa 5 kam. Ya'ni 4995 dirham beradi. Va kullu ma yuqaddaru min diyatil hurri fa huwa muqaddarun min qiymatil abdi. Mana endi hurning diyasidan taqdir qilingan o'lchanadigan narsaning har bittasi u qulning qiymatidan o'lchanuvchidir. Qiymatiga qarab o'lchanadi. Qiymatini berasiz, yo qiymatini yarmini berasiz, yo qiymatini 10dan 1ni berasiz, yo qiymatini 3dan 1ni berasiz, yo qiymatini 4dan 1ni berasiz, hali kipriklarda, ko'zlarda, barmoqlarda bo'lgandek. Va iza zaraba rajulun batna imratin. Agar bir kishi bir xotinni qorniga ursa, bu kishi sport bilan shug'ullandi, kuchaydi, bordi bir xotinni qorniga urdi, bir baqirib. Salqat janina maytan. Keyin xotin bir o'lik bola tug'di. Fa alayhi g'urratun. Bu odamga jarima vojib bo'ladi. Ya'ni 500 dirham. Wal g'urratu nisfu 'ashri diyati. G'urra diyani 10dan 1ining yarimidir. 10dan 1 20000 dollar, 30000 dollarsi yarimi 10000 15000 dollar. Fainal qathu hayyan, thumma mata fa 'alayhi diyatun kamilatun. Agar xotin tirik bola tug'sa-da shu urgani sababidan keyin bolasi o'lsa u mukammal diya beradi. Va inal qathu mayitan summa matatil ummu. Agar
ölük bola tuqsa va onasi ham o'lsa fa alayhi diyatun va g'urratun. Bu onasi uchun mukammal diya, balasi uchun g'urra to'laydi. Ya'ni 10 dan birining yarimi. Va matatil ummu thumma alqat hu maytan. Agar ona o'lsa-da o'lgandan keyin ölük bola tuqsa, bunda onasining diyasini to'laydi va la shay'a fil janin va balaga hech narsa to'lamaydi. Chunki hali onasi o'lganda o'lgan u. Lekin imom Shofiy aytadiki, yo'q. Shunda ham g'urrat o'ladi deydi. 10 dan 1 ning yarisi. Va ma yajibu fil janini mawrusun anhu. Bu janin, bola tug'ilgan balani to'g'risida vojib bo'lgan narsa u meros olinuvchidir. Bundan maqsad o'sha balani to'g'risida vojib bo'lgan bu miqdorlar meros olinuvchidir, lekin urgan odam yoki o'ldirgan odam bu narsalardan mahrum bo'ladi. Unda meros ololmaydi, agar masalan yaqini bo'ladigan bo'lsa. Va fi janinil amati iza kana zakaran, va cho'rini bolasi agar erkak bo'lsa, nisfu ushri qiymatihi, o'sha erkak bolani qiymatini 10 dan 1 ning yarimi beriladi. Law kana hayyan, agar tirik bo'lsa. Va ushri qiymatihi in kana unsa, agar qiz bo'ladigan bo'lsa, qiymatining 10 dan 1 beriladi. Vala kafarata fil janini, bu yosh bola uchun kafarat yo'q. Vala kafarata fi shibil amadi val xatoi, qasddan o'ldirganga o'xshagan o'ldirishda yoki xatoan o'ldirgandagi kafarat ayt qoraqabatin mu'minatin, bir mu'min qulni ozod qilishlikdir. Fa illam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn, agar bir qul topolmasa unda ketma-ket 2 oy roza tutadi. Vala yudyu fihi it'am, va odam o'ldirishdagi kafforatda taom berishlik kifoya qilmaydi. Yo qul ozod qilasiz yoki 2 oy ketma-ket roza tutasiz. Va ozod qiladigan qulingiz ham mu'mina bo'lsin. Kofir qulni ozod qilishlik durust emas qatl masalasida. Bobul qusomati, qusoma bobi. Qusoma degani qasam ichmoq, qasam ichtirmoq degan. Qusomati, qusoma bobi. Qusoma degani qasam ichmoq, qasam ichtirmoq degan. Qusomati, qusoma bobi.